Amatrasu. Sasuke Uchiha, sen bilen gaplashib olishimiz kerak. Kazekage, sen men olovli jutsularimni osongina qaytarding. Kumli Gara. Negadir senin kuzeng avvalgiga o'xshamaydi. Senga o'xshab qasos bir paytlar yashashimga sabab bo'lgan. Ammo qasos hech narsani hal qilmasligini angladim. Sen uchun hali kech emas. Nafratga berilib ketma. Yolg'izlik dunyosiga qochma. Yoki yana qaytib kela olmaysan. Agar men qaytib kelsam, men uchun nima bor? O'zimga qo'yib bering. Olov stili, olovli qush jutsu. Qumdushi daraja. Qumli tobut. Sasuke, sen menga juda o'xshaysan. Bu dunyo zulmatida yashayapsan. Shuning uchun ham kichikkina yorug'lik nuri ko'zingga yetib borish kerak. Xoh ichida o'tgan yoki hozir. Men ancha oldin ko'zlarimni yumdim. Men izlagan narsalar faqat zulmatda. Qumli dafn. Mana olov stili, olovli shar jutsu. Bir paytlar sen his qilgan nafrat menikin oldida hech narsa emas. Mening g'azabim. Mening umidsizligim. Sen tasavvur qilganingdan ham ko'proq. Sasuke Uchiha. Senin ko'zlaring faqat qorong'ilikni ushlab turadi. Seni nafrat achchiqlik yeb tugatibdi. Sen kimgadir ishonishing kerak. Hatto senga yordam berishga uringanni ham rad qilding. Sen men qanday bo'lgan edim? Amatrasu. Men yo'qolganimda. Undan voz kech. Men hali tugatganim yo'q. Bu kuch zulmatga tegishli. Beshkage summitda ham shunday bo'ldi. Sasuke seni boshqa ko'rmaydi. U faqat zulmatda. Naruto, sen bir marta menga aytgan eding. Bir kun kelib Hokage bo'laman deb. Men Kazekage bo'ldim. Va agar sen haqiqatdan ham o'lishga qaror qilgan bo'lsang va Kage maniyatidan keyin kerak Sasuke'ning do'st sifatida
Qilish kerak bo'lgan narsani qil. Biz aytmoqchi bo'lgan narsani aytdik. Ketdik, qara. Men seni do'st deb bilaman. Ilgari do'stim men uchun shunchaki so'z edi. Hech narsa ko'proq kam emas edi. Lekin sen bilan uchrashganimdan keyin tushundim. Nimadir, bu so'zning ma'nosi muhim. Endi sen o'zing qaror qabul qilishing kerak. Do'sting uchun nima qila olasan? Ya'ni Sasuke uchun. Ketdik. Sasuke allaqachon yo'qolgan sabab. Bu vaqtda Naruto'ning taslim bo'lishdan boshqa iloji yo'q. Lekin hali ham. Qanchalik yomon bo'lsa ham menga ishonaman. Imkoniyatlar juda oz. Lekin menimcha, u meni zulmatdan olib chiqqandek. Sasuke'ni qutqara oladi. Kazekage sifatida men Sasuke'ni hech qachon kechira olmayman. Ammo do'st sifatida. Naruto Uzumaki, men senga ishonaman. Men buni qila olishingga ishonaman.